Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga vitamin B12 ampulasi, ya'ni sianokobalamin haqida ma'lumot beramiz. Demak, vitamin B12 ampulasi ta'sir qilishiga ko'ra, vitamin yetishmovchiligida va kamqonlik, ya'ni anemiyada, ya'ni samarali vosita hisoblanadi. Vitamin B12 tarkibi sianokobalamin, ya'ni moddasi. Dori shakli inyeksiya uchun, ya'ni 1 ml ampulada, ya'ni 0,2 va 0,5 dozada, ya'ni chiqadi. Demak, qo'llanilishi B12, ya'ni vitamin B12 yetishmovchiligi anemiyasida, postgemoragik anemiyada, temir yetishmovchiligi anemiyasida, aplastik anemiyada qo'llaniladi. Bundan tashqari gepatit va jigar sirrozida, ya'ni kasallikda qo'llash mumkin. Asab kasalliklarida, polinevrit, neuralgiya va radikulitlarda qo'llaniladi. Bolalarning bosh miya paralichida, ya'ni qo'llaniladi. Bundan tashqari vitamin B kompleksi organizm yetishmaganda, nervlar shikastlanishida qo'llaniladi. Teri kasalliklarining psoriyazida, ya'ni qo'llash mumkin. Bundan tashqari dermatitda ham qo'llaniladi va vitamin B12 yetishmovchiligida asosan qo'llaniladi. Qabul qilish usuli va dozasi. Demak, teri ostiga, mushak orasiga va vena ichiga yuboriladi. Ko'pincha mushak orasiga yuboriladi. Nojo'ya ta'sirlari yurak sohasida, ya'ni kam hollarda og'riq kuzatilishi mumkin. Terida qichishish va teri toshmalari va yurakda taxikardiya, ya'ni yurak urishlari, ya'ni soni ortishi kuzatiladi. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar. Ya'ni vitamin B12 ga nisbatan yuqori allergik reaksiya kuzatilganda qo'llash mumkin emas. Bundan tashqari tromboemboliyalarda qo'llash mumkin emas. Va eritrositlar, ya'ni sonni, ya'ni qonda ko'p bo'lsa mumkin emas. Ya'ni gemoglobin ko'p bo'lsa ham, ya'ni mumkin emas. Doktor maslahati: homiladorlik davrida va emizish davrida, ya'ni qabul qilish mumkin. Xalq orasida vitamin B12, ya'ni qizil vitamin ham deyiladi. Vitamin B12 fan tilida sianokobalamin deb atashadi. Vitamin B12 ni tabletkasi ham bor. Demak, narxiga keladigan bo'lsak, 10 ta ampulasi, ya'ni 4000 so'm. Dan, ya'ni dorixonalarda sotilmoqda. Qo'llash retseptsiz, ishlab chiqaruvchi davlat Rossiya. Demak, vitamin B12 haqidagi, ya'ni ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling.